Assalomu alaykum, do'stlar, barchangizga xayr, salomatsizlarmi? Bunda mening yoshlikdagi suratim, 2022-yil, Toshkent viloyat, ПСО Gulzor. Kim biladi bularni? Bugun ishimda bizlar ko'p yedik. Bizlar bilan nomimiz, men nom men tovuqni lagerda bo'lib qaytgan edim. Bari zo'r edi. Bu o'tkazilgan vaqtlarimni unutmayman, sizlarga bir bo'lishing dedim. Nega desang, unutilmas voqealarga to'la sezimlar qolgan edi. Bu suratdan ko'rib, yodimga kelaveradi. Men surat uncha olmayotgan edim, umuman olib ko'rmagan edim. O'tirish vaqtlarida da jo'ralarмен alasan ba deydi, yo'q deytin edim, pulning jovi deb. Biroq har bir yerga borib suratga tushgan yaxshi ekan. Bargan jeringdi yodlab, esing o'chmaydi ekan. Сол өлемен деген ешкім өшпейді да. Сосын содан кейін сөйтіп алған екенмін. Құдайға шүкір, есіме келіп, қуанып, стресстерді басасам да оныменен. Сондай, біздің каналды көруде давам етің. Айтпақшы, біздің каналға кірің. Бұл видеоды егер алдыңыздан шыққан болса, біздің бәр видеоларын көріп шығың. Жаңарақта пойыз, темір жолдың видеосын қойдым. Бәрін лайк басып, ағза болың, комментария жазып. Көріскенше.